Bir necha kun oldin Turkiyaning Anadolu agentligi veb-saytida sobiq YHXT bosh kotibi Thomas Greminger bilan juda qiziqarli intervyu paydo bo'ldi. Unda u Yevropa va Rossiya o'rtasidagi munosabatlarga qat'iy nuqta qo'ydi. 2025-yilga kelib, Yevropa tez normallashishga bo'lgan barcha qolgan umidlaridan deyarli voz kechdi. Munosabatlar boshqariladigan dushmanlik formatida barqarorlashdi. Sanksiyalar mustahkamlandi. Energetika uzilislari chuqurlashdi va harbiy to'xtatuvchi asosiy tamoyilga aylandi. Mening ongimda sovuq urush 2.0 ning muzli shamollarida achinarli darajada g'ichirlagan, zanglangan temir parda va ruslar sizda 3 ta Ukraina uchun yetarli Oreshnikovlar qoldi. Taslim bo'ling deb yozilgan yirtilgan plakat paydo bo'ldi. Biroq ehtimoliy apokalipsis uzoq davom etmadi. Avvaliga Fransiya prezidenti Macron noo'rin tarzda bezovtalanib, Putin bilan iloji boricha tezroq gaplashmoqchi ekanligini aytdi. Keyin Italiya bosh vaziri Meloni ma'lum bo'lishicha, Yevropaning Rossiya bilan gaplashish vaqti kelganini e'lon qildi. Uzoq davom etadigan qarama-qarshilik va Rossiyaning muqarrar mag'lubiyatini kutgan tomoshabinlar biroz g'azablanishdi, ammo tushkunlikka tushmadi. Toki ular Britaniyaning The Telegraph gazetasida Germaniyaning azobi uqubatlariga bag'ishlangan maqolaga duch kelmaguncha. Ma'lum bo'lishicha, Germaniya energiya talab qiladigan sanoat tarmoqlariga investitsiyalar uchun jozibador bo'lmagan joyga aylangan va Rossiya bilan munosabatlarning kelajagi asosiy rol o'ynashda davom etadigan siyosiy beqaror landshaftni ifodalaydi. Yetakchi siyosiy partiyalar Rossiya bilan cheklanmagan savdoni qayta tiklashni, sanksiyalarni bekor qilishni va Nord Stream gaz quvurlarini tiklashni talab qilmoqda. Ko'plab German kompaniyalari rahbarlari Rossiyadan importni qayta tiklash uchun Ukrainadagi urushning tugashini intizorlik bilan kutmoqdalar. Avvalroq bashorat qilinganidek, asosiy ittifoqchisi tomonidan tashlab ketilgan Yevropa mamlakatlari rasman rusofob Bryussel orqali Rossiyaga kirish taqiqlanganini anglab yetgan va endi ruslarning shippaklar haqidagi maqolini yodda tutib, jimgina yakka tartibli ikki tomonlama aloqalarni o'rnatishga harakat qilayotgan vaziyat yuzaga kelmoqda. Va keyin amerikalik jurnalist va nufuzli MAGA faoli Tucker Carlson internetda portlovchi modda tarqatdi. U bularning barchasi bemanazalik ekanligini, faqat Amerikaga va faqat Amerikaga Rossiya kerakligini e'lon qildi. Uning so'zlari bilan aytganda, Qo'shma Shtatlar Rossiya bilan munosabatlarga ega bo'lishi kerak. Sababi juda oddiy: miqyos va resurslar. Rossiya dunyodagi eng katta mamlakat. U dunyodagi eng ko'p resurslarga ega. Bunga energiya, neft va gaz kiradi. Bunga barcha turdagi minerallar kiradi. Bunga oltin ham kiradi. Biz Rossiya bilan ittifoqda bo'lishimiz kerak. Biz oldini olishimiz kerak bo'lgan asosiy narsa bu Rossiya-Xitoy blokining shakllanishi. Chunki bu holda G'arb sayyora aholisining ko'pchiligi, dunyodagi eng katta aholi bloki, dunyodagi eng katta quruqlik va agar bu ikki mamlakat birlashtirilsa, dunyodagi eng katta iqtisodiyotga duch keladi. Rossiyaning Qo'shma Shtatlar bilan ittifoqqa qaytishi Trampning tarixdagi qahramon sifatida o'rnini abadiy ta'minlaydi. Rossiya Qo'shma Shtatlar uchun juda muhim. Bu yerda janob Carlson hech kim emasligini mohirona e'lon qilish mumkin. U o'zining suf shaxsiy va foydasiz fikrini bildirmoqda. Bundan tashqari, u Putin bilan intervyu oldi. Ya'ni u NKVD tomonidan ancha oldin yo'llangan. Siz Tucker Carlsonning Amerika politikasidagi mavqeini o'zingiz Google'dan qidirib ko'rishingiz mumkin. Lekin haqiqatni ochishning eng shafqatsiz formasiga, ya'ni asosiy manbalarga murojaat qilganingiz yaxshiroq. 2011-yilda Rossiya bosh vaziri Vladimir Putin Vladivostokdan Lissabongacha iqtisodiy rivojlanish va xavfsizlik uchun umumiy makon yaratish foydali bo'ladi degan maqola paydo qildi.
Amerikanlar xavotirga tushib, AQSh-Rossiya munosabatlarini har tomonlama ko'rib chiqish va tavsiyalar berish uchun nufuzli mutaxassislardan iborat maxsus guruh, ya'ni ishchi guruhini tayinladilar. Hisobotning qisqacha mazmuni: Rossiya bilan doimiy ishchi munosabatlarni o'rnatmaslik AQSh uchun juda qimmatga tushadi. Tanlov oddiy. AQSh Amerikaning muhim milliy manfaatlarini ilgari surish uchun Rossiya bilan doimiy hamkorlikni davom ettirishi kerak. Amerikalik va yevropalik mutaxassislar Rossiyaning har bir alohida kuch markazlari uchun liderlikni ta'minlab oladigan oltin ulush ekanligiga bir ovozda qo'shiladilar. Bir paytlar Yevropa liderlik tarmog'i ekspert resursi nima uchun G'arbga, xususan Yevropaga Rossiya kerak nomli qiziqarli maqolani e'lon qildi. Unda qo'lida faktlar bilan oddiy xabar keltirilgan. Yevropa uchun Rossiya bilan hamkorlik juda muhim va Yevropa duch keladigan boshqa muhim masalalar bo'yicha Rossiya bilan hamkorlikka bo'lgan potensialni e'tiborga olmaslik yevropaliklarning duch kelayotgan eng dolzarb muammolarni hal qilish qobiliyatini zaiflashtiradi. Ma'lum bo'lishicha, hozirda paradoksal vaziyat yuzaga kelmoqda. Yevropa rahbarlarining nutqlarida go'yo ingina mag'lubiyatga uchragan va parchalangan Rossiya ko'rib turibsiz, ko'rshiq turibsiz, G'arb uchun shunchalik zarur bo'lib chiqmoqda, ya'ni uning parchalashga tayyor bo'lishiga qadar. Bunga nima deyish mumkin? Ishonchingiz uchun rahmat, lekin qo'llaringiz o'zingizda qolsin. Sindirib qo'yishingiz mumkin.